Nimada bor gap? Biza yo'q, G'ulom aka, qanaqa qilib keldingiz? Sallaga emas, to'yga yurish deydilar. Kommunal xizmatlarni Payme'dan to'lang va 3% cashback oling. Salam Premium Cola. Tanlangan Salam Premium Cola. Har bir yaxshi kun Jacobs qahvasi bilan boshlanadi. Hayotning betakror ta'midan bahramand bo'l. Ava joziba. Foyda Uzum Marketda. Wow, foyda Uzum karta bilan. Ava joziba. Bugun nima qilishim kerak? Poliklinikaga borish. Ozodlik qilish kerak. Onalarda hammasi joyida, chunki Galavit bor. Galavit gripp va shamollashga qarshi 1 yoshdan boshlab. Uygamisan? Men sen bilan Piala Gold sotib ol va Plusi Telegram botga kir. Qopqoq ostidagi kodni qidir va uni Telegram botda skanerla. Qimmatbaho sovrinlarni yutib olish imkoniyatiga ega bo'l. Uygamisan? Men sen bilan. Hamma ishlarni hal qilaman yanvarda. Albatta zalga chiqaman keyingi yildan. Shuncha so'z yodlashim kerak. Hozir esa bittasi yetadi. Ko'rishguncha. Ishlarni keyinga qoldirib, Pepsi bilan yangi yilni nishonlang. Qanday xushbo'y. Bu piyola. Tatib ko'ring. Noyob barg yig'ilishi Piala Goldning betakror hidi va ta'mini ochib beradi. Piyola esda qoladigan ta'm. Piala Gold yaxshi choyning hidini saqlab qoladi. Qattiq dog'lar tufayli kir yuvish mashinangizdan yechinib kiyinish xonasining yoqimsiz hidi kelishi mumkin. Chunki vaqt o'tishi bilan kir to'planib, yomon hidlarni keltirib chiqaradi. Yangi Persil Deep Clean uning noyob formulasi mato tolalariga chuqur kirib, dog'lar va hidlarni yo'qotadi va kir yuvish mashinangizni gigiyenik jihatdan toza va yangiligicha saqlaydi. Yangi Persil gelni sinab ko'ring. Cho'qqani zabt etish uchun muntazam muvozanat zarur. Muvaffaqiyat minglab qadamlardan iborat. Asuning har bir yutumida tog' minerallari muvozanati. Chempion bo'l, chempion kabi ich. Asu ich. Ozodaga ham sovg'a yuborish kerak. Bo'ldi, yuboryapman. Yangi yil dam olish vaqti. Yandex.Go orqali eshikdan eshikkacha yetkazib berish xizmati bilan. Cho'qqani zabt etish uchun muntazam muvozanat zarur. Muvaffaqiyat minglab qadamlardan iborat. Asuning har bir yutumida tog' minerallari muvozanati. Chempion bo'l, chempion kabi ich. Asu ich. Aynan G'ulom aka, juda ham ko'p tomoshabinlar kulib chiqsa uyingdan et bersinlar, bir yoshlikni eslaylik degan juda ham ko'p SMSlar kelyapti. Aytib beraman, albatta aytaman, chunki bugun eski qo'shiqlarni aytmasdan premyera qilmoqchi bo'ldik yangi qo'shiqlarni. Lekin so'rashdimi, albatta aytib beramiz. Albatta. G'ulom akam o'zlarining oldida maqtashmas, lekin biror